Avtomatda mana akalar minaman degan obunachilarimizga. Koreyskiy endi bu, ha? Koreyskiy avtomat korobka. Ko'pchilik so'rashadi, zavodskoy diska balon. Kraskalar qanaqa buni? Kraska petnasi bor ekan. Qayerda petno? Qayerda? Qonot bilan nima deyekan? Qonot kapotdami? Qonot kapotda. Xo'p, mana motori. Chaklari mana ko'rishingiz mumkin. Motor korobkalar joyda. Avtomat korobka. Uslitrlari. Motor yaxshi deyishyapti. Balonlarimiz mana holatda 96-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, polik. Eshik holatimiz mana elektronika 400 ming yurgan avtomat korobka. Bagajda olsak bo'lam. Farg'onani kim mashina? Xo'p, akalar mana qozonlari, zapaskalar bor. Ichki salon mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Qancha deymiz narxini? Narx qancha buni? 4.5 bor. 4.5. Qanchaga bermayapsiz buni aka? Naqdga. Naqdga shuni. Kimniki o'zi bu? Atoy nima? Qo'shtog'a naqdga bermayapsiz buni? Qanchaga bermayapsiz? Yo'q. Hali bo'lingan yo'q. Hali baho berilmadi. Bo'laveradi. Faqat naqdmi? Naq. Naqdga 4.5 kelishamiz. 4.5 kelishamiz. Qaysi nomerda yozamiz? 99lik 921 3711 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin mana avtomat korobka. Tiko so'ragan obunachilarimizga. Assalomu alaykum. Mana bu minoxlarni 10, 15, undan tashqari Germanski Minomax kompaniyasining 15%lik, undan tashqari 16%lik minoxlarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar hoziroq buyurtma beramiz, yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga Metro Avtozavodskiy 3-vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shu yerga kirasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yakshanba kuni xudo xolisa Andijon mashina bozoridan tikovlardan boshladik. 8-oktyabr. Xo'p, Andijon mashina bozori yili nechchi, aka? 97-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalarichi? Bir qator asbest bo'lgan zavodskoy diska balon. Oldi arqalari qanaqa? Motor xadavoy. Motor xadavoylarichi? Motor xadavoylari zo'r. Joyda? Xo'p. Korobka 5 talik. Motor holatimiz, akkumulyator holati mana ko'rishingiz mumkin. Akkumulyator yangi. Ichaklari 97-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, balonlarimiz mana holatini ko'rishingiz mumkin. Korobka 5 talik. Polichexollari qilib qo'yilgan. Eshik holatimiz, rul, ichki salon mana holatlari. Xo'p. Tanirovka. Qozonlari qanaqa, yaxshimi? Zapaska bor, shunga qilingan. Ha, diskasi yo'q ekan-a? Mana salon qismlarimiz. Qancha deymiz aka narxini buni? Aka 2.5 ming kami bor. 2.5 kami bor? Variant yo'llarichi? Variantimiz yo'q, faqat bank qilib beramiz vodiy ahliga. Vodiyga. Bank orqali kelishamiz. Kelishamiz. Ertamanda bermaganimiz qancha? Xudo xolosa hali biroq dadil mana qa pul yermadi. Aha. 2.5 deyapsiz. Kelishtiramiz. Kelishtirib beramiz. Bo'laveradi. Kimga ma'qul kelsa aloqaga chiqamiz. Nomeringiz? 97lik. 97lik. 993. 993. I 992. Ha, 992. 4773. 4773. 74. Ha, boshqatdan ayting. 93lik. 97lik. 97lik. 992. Aha.
47 74. Raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Shu yerda mashinasi ha? Ha. Qancha yili buni? Yili. 99 yılda ishlab chiqarilgan propani boradan minaman degan obunachilarimizga barda o'rangda. Xo'p. Kiraskalar bormi? Kiraska bormi? Polni. Polni kiraska. Motori qanaqa? Hada o'ylari. Qo'yilgan. Polni kiraska. Propani bor. Dokumenti yo'qdir, ha? Yo'q, dokumenti yo'q. Propanga dokumenti yo'q. Balonlar mana holati. Balonlar ham yaxshi balonlar. Yumshoq ha? Ishi holatimiz chexol polilari qilib qo'yilgan. Xo'p. 645 ming tablo. Mana orqasi. Bo'lavorad bir qozonlarni ko'rsatib qo'yamiz. Beshtali propan. Narx qancha buni? 1800 kami. 1800 dollar kami bor. Qanchaga bermayapsiz bugungi bozor? Ertamanda. Yopishgandir. 13.5 ga bermayapsiz, ha? Variant bank yo'llari-chi? Bank orqali beraveramiz. Bank orqali kelishamiz. Bir 10 million berar bunga ham, ha? Beradi 10 million. Beradi, ha? Beradi. Xo'p, nomeringiz? 97-lik. 833 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. 98-yilda ishlab chiqarilgan tikoyimiz ko'rishingiz mumkin. Kiraskalari bormi? Toza, akibpon, xavfsiz toza gaz bizga qilingan. Kaltagi yo'q, yumshoq balon, motor, xadavoy, korobkasichi qilib qo'yilgan. Xo'p, balon yumshoq, motor holatimiz ajinatirganga. Xo'p. Chakilari, ramalari yaxshi, oldilar, ha? O'zini germetika, o'zini holatida turibdi. Uslitlarigacha o'ziniki. Balonlarimiz mana chotlari. Korobka nechtalik? 4-talik chexol polilari qilib qo'yilgan. Mana salon, stoka, patolog, chaklari bir qator mana. O'zlar ko'rib baho berasizlar. Undan kelgancha. Xo'p, rul holatimiz 700 ming tablo, 5-talikmi, 4-talikmi? 4-talikmi-da korobkasi? 4-talik. Shumkami mashina yo orqasimi? Shunki ekan polni. Polni shunki ekan. Balonlarimiz mana holati. Voy! Arada mana oqda. Qaysi biri? Bo'ldi, bo'ldi aka. Meni o'zim shularligim deb tutib qo'y. Xo'p, hozir mashina olib qo'y. Arqa oldilar, chotki ekan. Butun ekan. Aka, oldini bir yopinchi, bir ko'raylikchi. Mana mana oldilarni bir ko'ringlar. Qancha narxi buni aka? 3000 deyapti. 3000 kami bor. Kelishtiramiz, ha? Xo'p, qanchaga bermayapsiz bugungi bozor siri bo'lmasa? Naqdga. 2400 ga bermayapsizmi? Variant qilib beramizmi? Variant. Faqat naqdgami? Nomeringizni ayting. 99-lik. 439 0980. 09 80 81 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. 97-yil. 97-yil kiraskasi. Kiraska bir qator asbest qilingan. Bir qator asbest qilingan. Bir qator asbest qilingan. 1.5 mingga berib olaman. Bo'ladiganmi yo tushamizmi? Yo, bo'ladigani 1.5 mingga. 1.5 mingga qilib beriladi. Men ancha mincha yetmasam misol 7-8 dollar bo'lib turib, anaqa bo'lsa bu. Ancha bankdan chiqib kelsa ham bari qolganim. Bank orqali kelishamiz. Ha, chiqib kelsa. Yurish turishlari qanaqa? Yurishlari o'ta zo'r. Kiraskasi qanday? Kiraskasi bir qat asbest qilingan. Asbest qilingan. Ha. 1.5 mingga chiqaveradigan zo'r. Xo'p. Mana bu tomondan ko'rinishlari bir qat asbest qilingan chexol polilarimiz qilib qo'yilibdi. 97 yil yaxshi mashina.
Xo'p. Mana ochaman men. Qulubcha kelaymi? Nomeringiz bunga? Nomerim 97lik. 97lik? 982. 982. 1070. 1070. Motori, korobkalari yaxshimi? Korobkalari zo'r. Joyda, xudo xolasa. Qani qarang, 1.5 ga beraman, iplus ona qizilim ham qo'shib 1.5 ga uni ham beraman. Uni gazi ham bor. Uni gazi ham bor, ha? Uni ham bitta o'chirmasdan shunday oldimmi? Oldimmi? 1.5 ga uni ham beraman, gazi ham bor, tayyor, 97. Shundan berasiz. Aytibchi yo'liniki bilan ham beraman. Bo'laveradi. Xo'p. Telefon verse 97'lik 982 1070. 1070. Telefonlarga aloqaga chiqamiz. 99-yil. 99-yilda ishlab chiqarilgan oq rangdagi mana navbatdagi tikuvimiz obzorini boshladik. Qiziquvchilari bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Qo'li chexollari qilib qo'yilibdi. Mana. Xo'p. Ancha muncha shunga qilingan qozonlar yaxshi turibdi-yu. Zashninglar qilib qo'yilibdi. Mana salon qismlarimiz. Çekilerim ben orka kolatlarını kurasılar. Kiraskas kanaka bunu açtık ha? Yorberi de ozmoz bordi işi yaptı. Kobzavasku dizge balon bana. Çekilerim kurasılar. Hop. Motor yaksın bunu. Hada oyları karopkası da hoşu olma. Bir hıca olat diş yaptı. Hami hıca olat diyken akümülatör kolatımız. Bana oldu çekilerim. Sizga tirichilikda mashina? O'z nomimizda. Balonlarimiz, chotlari. Xo'p, salon mana chexol, polik qilib bo'lgan eshik holatimiz. Poliklar ham bo'ladi. Polik chexollari joyida ekan. 521 ming tablo. Karobka 5 talimi bunda? 4 talik. 4 talik. Qancha deymiz narxini? 2700 kami bor beramiz. 2700 kami bor. Variant yo'llari bormi? Yo'q. Faqat naqdkami? Bugun ertamanda qanchaga bermayapsiz? Sir bo'lmasa qo'shilsa aloqaga chiqishadi. Endi chiqding. Birinchi bozor. 91 ming. 91 lik 477-0160. 477-0160 a? Raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin kimga ma'qul kelsa. Bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan propani bor. Xo'p, tekko minaman degan obunachilarimizga mana xo'p, Andijon mashina bozoridan yumshoq balonlari bilan sizga tirishilim dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik. Dehqonchilik. Ya o'z nomingizda, o'z mashinangizmi? Kraskalari qanday? Kraskalari bor. Yaxshimi, unaqa kaltagi yo'qmi? Yo'q. Strashni? Strashni kalta yo'q. Motor korobkalari yaxshi? Motor korobkalari rasvoti yo'q. Rasvoti yo'q. Propani bor 35 talik. Propani yuribdi hozir, ha? Ha, propani dokumenti bor. Yumshoq bo'lgan. Xo'p, chexol, poliklarimiz, eshik holatimiz ko'rishingiz mumkin. Rul holati. Xo'p, 392 ming tablo. Nechta korobka? 4 ta. 4 talik korobka. Kraskalari bor deyishdi. Orqa balonlarimiz 35 talik propan, propanga hozir yuribdi-kan. Shumcha qilingan. Xo'p, propanda dokumenti ham bor ekan. Gibalari urib qo'yilgan. Qancha narxi buni aka? Realni xaridorlarga 1800 aka. Kelishtiramiz, ha? Kelishtiramiz. Realni xaridorlarga 1800 kelishtirib beramiz. A variant yo'llari-chi? Bank. Bank beramiz. 3 euroga variantga beraveramiz, ha? Qancha puli bo'lishi kerak? 1000 pulu bo'lsa, qayerlarga beramiz? Shu Andijon? Andijon. Andijonning o'ziga? Nomeringiz ayting. Nomerim 95. 95 lik 099. 099. 94 96. 94 96 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Qayerdagi mashina hozirda? Izboskan. Bozoringizni bersin aka. Hurmatli obunachilar, 2000-yilda ishlab chiqarilgan tikoyimizni mana ko'rishingiz mumkin. Qiziquvchilar aloqaga chiqamiz. Oldidan mana ko'rinishlari. Xo'p, balonlarimiz yumshoq ekan-a. Kraskalari bormi buni? Kraskasi. Bir ko'tarasiz bizni. Oldi arqalari qanaqa aka? Butunmi? Oldi arqalari butun. Korobkada dog'i yo'qmi? Yo'q.
Motor yaxshi? Motor karokka chiqib ketib qolyapti. Motorda dovushi yo'q. Giram karobkada shu 4 dan chiqib ketib qolyapti har birarda. Har doim ham emas ekan. Hoppa. Matismi sizning nalari? Matis. Karobkasi karobkalari aytdiga 5 taliga? 5 tali. Rul holatimiz Matis sidini. Xo'p, 500 ming yurgan 5 tali karobka, magnitofon, chexol, lilon qilib bo'lgan chexol qilib olasizlar. Orqa mana salon qismlarimiz ko'rishingiz mumkin. Bozor tashqariga chiqib ketibdi-ku, ha? Tashqariga chiqib ketdi, biz kira olmay qoldik. Ha. Chaklari joyda ekan, zapaskasi bor ekan. Choti ham, choki ham joyda. Arka chaklari ham yaxshi. Qancha deymiz buni narxini? Aka, 26 baho aytyapman. 26 baho aytilyapti. Kami bor. Kami bor-a? Ha, baholasa kami bor. Xo'p, qanchaga bermayapsiz? 2100 qilishyapti. Hozirda 2100 ga bermayapsiz. 2100 dollar qilyapti. Variant bank yo'llari? Naqdga sotam. Naqdga. Nomeringiz? 88. 88lik 570 87 77 raqamlariga aloqa qilib ko'rasizlar. Bozoringiz bersin aka. Rahmatga. Xo'p. Xo'p, hurmatli obunachilar, 96-yilda ishlab chiqarilgan koreyski variant. Xo'p, tikoyimiz mana ko'rishingiz mumkin. Andijon mashina bozoridan qiziquvchilar aloqaga chiqamiz. Shoxlari ham bor ekan da. Ha, radnoy shoxlariga. Radnoy, ha? Ha, radnoy shoxlari. Xo'p, kraskasi qanday? Kraskasi 20-30% kraskalari bor. Motori, karobkalari yaxshimi? Joyda. Balonlarimiz mana holatni ko'rishingiz mumkin. Konditsioneri ham bor. Luks konditsioner bu. Tonirovkami bu? Ha, tonirovkaga. Chexol poliklari qilib qo'yilibdi mana salon qismlarimiz. Oynalari elektroniki, rul holatimiz. Karobka 5 tali bo'ladi, koreyskida. Qani? Pistonlari ham joyida-yu, ha? Xo'p, rul holatimiz mana 267 ming tablo, Pioneer magnitofon, 5 tali karobka. Xo'p. Oldini ochib berasiz aka, keyin aka. Oldinimi? Ha. Hoppa, chotlari ham yaxshi ekan. Qozonlarga keladigan bo'lsak, mana qozonlari, chaklari joyida. Mana. Butun ekan arqalarigami? Mana stokalarini ko'rib olasizlar. Chaklarigacha joyida. Qani bitta yopaylikchi buni. Hoppa. Luks konditsioner ekan mashina. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Konditsioner ishlaydi dedingiz-a? Ha. Yab-yab qarab oladi. Xo'p, chaklari mana motor holatimiz. Qancha deymiz narxi? 3.5 kami bor. Sizga tirichilik mashina? Dehqonchilik. Xo'p, kelishtiramiz, ha? Variant, bank, barter. Faqat naqd kami? Qanchaga bermayapsiz uyim bozor? Ertamanda. Hamma har xil qilyapti, aka. Dadil yopishmadimi? Nomeringiz? 94lik. 881. 93 93. 93 93. Raqamlarga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz bersin.